Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, aka ukalar, opa singillar. Parrandachilik kanalida ko'rish turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi video parrandalarda kannibalizm kasalligi haqida. Parrandalarning bir-birini patini yeyishi, bir-biriga jarohat yetkazishi sabablarini bugun o'rganamiz. Aynan shu kannibalizm kasalligi deyiladi, ya'ni bir-biriga og'ir jarohat yetkazish va hattoki o'limigacha olib borishi mumkin bo'lgan ushbu kasallik haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Demak, boshladik. Videoni boshidan oxirigacha diqqat bilan ko'rishingizni tavsiya etaman. Xo'p, kannibalizm kasalligi kelib chiqish sababi. Bu birinchisi katakning haddan tashqari torligi. 1 kvadrat metrga agarda go'sht yo'nalishida boqiladigan parranda bo'lsa uzog'i 3 ta 4 tagacha, tuxum yo'nalishida boqiladigan parranda bo'lsa uzog'i 6 tagacha boqsangiz maqsadga muvofiq. Ular yem yeyishda ham, yurishda ham uncha qiyinchilikka duchor bo'lmaydi. Aks holda parrandalar orasidagi nisbatan kuchli, nisbatan boshqalarga qaraganda jussasi kattaroq parrandalar o'zi uchun joy ochish maqsadida qolgan parrandalarni patini cho'qib yeyishni boshlaydi. Shunday ekan, katakka alohida e'tibor beramiz. Ikkinchi sabab, katakning haddan tashqari yorug'ligi. Yorug'likni ham o'z miqdorida qilish maqsadga muvofiq o'rtacha hisobda qish mavsumida bir kunda 15 soatgacha yorug' bo'lsa yetadi. Imkon boricha shuni yo'lini qilish kerak va kunning yorug' paytida imkon boricha yorug'likni nazorat qila bilish kerak. Ko'p hollarda lampochkadan foydalaniladi, lekin lampochkani vatokottasidan foydalanish ham parrandalar uchun aynan shu kasallikka duchor bo'lishi sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun yorug'likka alohida e'tibor berish kerak. Uchinchisi, yem sifati pastligi. Asosan qishki mavsumda ko'pchilik jo'xori yoki bug'doy bilan boqadi. Bu tabiiy holat, hamyon boqmoqda. Lekin hech bo'lmaganda kuniga bir mahal ovqatini aralashma yem bilan to'yintirish maqsadga muvofiq. Aralashma yem tarkibida turli xildagi mahsar, pista, mosh kabi dukkakli mahsulotlar borligi hisobiga aralashma yem parranda uchun koni foyda. Nafaqat bu kannibalizm kasalligiga qarshi kurashishda, balki qishki mavsumni imkon boricha yo'qotishsiz o'tkazishga ham foyda bo'ladi. Uchinchisi, parrandani katagini haddan tashqari quruqligi. Gohida parrandalar suvsiz qolib ketadi, lekin parranda turadigan katak issiq holatda bo'ladi. Bu havoning namlanishiga yetarlicha e'tibor berilmayotganidan dalolat beradi. Haddan tashqari quruq katakda ham aynan kannibalizm kasalligi rivojlanishi mumkin. To'rtinchisi, parrandalarni katagiga turli xildagi mayda jonzotlar kirishi, sichqon, kalamush va shunga o'xshash kemiruvchilar kirsa, aynan shu parazitlar ham parrandalarda ushbu kasallikni rivojlantirishga sabab bo'ladi. Bunga ham alohida e'tibor berish kerak. Va beshinchisi, bu parrandalarni turli xildagi kanalar, klapalar chaqishidan bo'ladi. Ya'ni parrandani organizmida qoni qancha kamaygani sari o'zi ham qonga tashna bo'ladi. Yonidagilarga nisbatan agressiv harakatni kuchaytiradi va shu bilan uni davolanishiga ancha vaqt ketib qolishi mumkin. E'tibor beradigan jihatlarimiz juda ham ko'p. Avvalambor, parrandani bozordan olayotganda klapasi bor va yo'qligiga e'tibor berishingiz maqsadga muvofiq. Endi parrandalarni davolashga keladigan bo'lsak, vet aptekada, o'zimizning oddiy veterinar aptekasida tarkibida melanin moddasi bor bo'lgan vitamin mavjud. Uni so'rasangiz, albatta uni tavsiya qilishadi. Uni yemiga qo'shib berish maqsadga muvofiq. Va bundan tashqari, agarda melanin moddasi borli vitamin topa olmaydigan bo'lsangiz, o'zimizni oddiy shu yemxonada suyak uni, kostnaya muka deydi, baliq uni, rybnaya muka deydi, aynan shularni yemiga aralashtirib berish tavsiya etiladi. Va albatta kannibalizmga kasallangan, chalingan parrandani alohida boqish tavsiya etiladi. Uzog'i 2 haftagacha alohida boqib oziqlantiriladi va jarohat olgan parrandani ham alohida qilib qo'yish maqsadga muvofiq. Va katak ichida turli xildagi mixlar, simlar chiqib qolgan bo'lsa, hammasini olib tashlash kerak bo'ladi. Chunki parranda undan jarohat oladigan bo'lsa,
Qolgan parrandalar aynan o'sha parrandani cho'qishini boshlashadi. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, like, podpiskani bosib qo'yinglar. Bizdan aslo uzoqlashmanglar. Yana keyingi videolar orqali ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.